Bunday tasvirlar albatta ko'pchilikka yoqimsizligi tabiiy, lekin gapirmasak bo'lmaydi. Joriy yilning 17-oktyabr kuni ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan Namangan shahrida eshak go'shti bilan bog'liq voqea haqidagi xabarlar ko'plab tanqidiy fikrlarga sabab bo'ldi. Aslida eshaklar nima maqsadda so'yilgan edi? Muxbirimiz Baxtiyor Mamajonov mavzuni o'rgandi. 2021-yilning 16-oktyabr kuni Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasiga kelib tushgan qo'ng'iroqqa ko'ra, Namangan shahar Boburshoh ko'chasida joylashgan ko'p qavatli uy oldidagi chiqindixonaga bir fuqaro tomonidan yangi so'yilgan eshakning ichki a'zolari va suyak qoldiqlari tashlayotgani haqida xabar kelib tushadi. Ushbu xabarga ko'ra, aniqlanishicha 1985-yilda Uchtepa tumanida tug'ilgan fuqaro 2021-yil 16-oktyabrda so'yilgan eshak go'shti chiqindilarini akasining iltimosiga ko'ra chiqindixonaga tashlagan. Opam telefon qilib chaqirib, shu eshak oqlatlar bo'lgan tasha berdilar. Teris qaydadir qulagan, terisga qiziqib, ep ketdilar. Endi go'shini ko'chaga tashlasa, odamlar har xil o'ylamasin deb, shu zaparkda tanishlari bor ekan, o'shanga beribdilar. Men oqlatlarni shaharga kelib tashladim, ahvoli qo'shilaverishdi, odamlar chaqiraverishdi. Mazkur fuqaroning akasi o'z tushuntirish xatida haqiqatan ham Yangiqo'rg'on tumanidagi hayvon bozoridan 3 eshakni 580 ming so'mga sotib olgani, terisini sotish maqsadida yashash xonadonida o'zi so'ygani va chiqindilarni ukasiga axlatxonaga tashlab kelishni iltimos qilganini yozgan. Kechagunda devor bozoriga chiqib, 3 eshak sotib oldim 580 mingga. Buni terisi pulburushdan ishlab, qiziq o'dim va buni so'ysam, so'yib, go'shtini shu go'sht sassiq ekan. Zooparkga borib, gaplashib, zooparkga berdi. 600 ming kelishi 300 ming pul oldi. Endi kom jo'natdim, shu holatda ishlashdi. Eshak go'shtini Namangan shahridagi hayvonot bog'ida ta'minotchi lavozimida ishlovchi fuqaro sotib olgan. Yirtqich hayvonlarni boqish maqsadida fuqarolardan har doim turli hayvonlar go'shtini sotib olishini, bu safar ham 600 ming so'mga baholangan lahm go'shtini sher va bo'rilarga berganini aytgan. Mazkur holat yuzasidan hozirda Namangan shahar ichki ishlar organi faoliyatini muvofiqlashtirish bo'limi tomonidan tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar.